Ulug' Turon, arslonlar o'lkasi. Senga ne bo'ldi? Holing qalaydir? Nechuk kunlarga qolding? Ey, Chingizlarning, Temurlarning, O'g'uzlarning, Atillalarning shonli beshiklari. Qani u? Qani u chiqtig'ing yuksak o'rinlar? Qullik chuqurlariga nedan tushding? Dunyoni urxolari bilan titratgan yo'lbars yurakli bolalaring qani? Yer tuprog'ini ko'klarga uchiraturg'on tog' gavdali o'g'lonlaring qani? Nechun tovushlari chiqmaydi? Yer yuzining bir necha polvonlari bo'lgan botir turklaring qani? Nechun chekindilar? Nechun ketdilar? Kurash maydonlarini o'zgalarga nechun qo'ydilar? Nechun, ayt, nechun? Gapur, gapur menga, ey ulug' Turon, arslonlar o'lkasi. Senga ne bo'ldi? Yer yuzining buyuk saltanatlarini sen qurmadingmi? Hindistonning, Eronning, Yevropaning ulug' xoqonlarini sen yubormadingmi? Ey xoqonlar o'chog'i, ey qahramonlar tug'oyi, qani u chaqmoq chaqishli botir xoqonlaring? Qani avvalgi o'q yurishli otli beklaring? Nechun urxolaring eshitilmaydilar? Dunyo xalqini bo'ysundirmagan saltanatlaring nechun buzildi? Insonlik olamini qanotlari ostinda olgan xoqonlig'ning nechun kuchi o'ldi? Kuching ketdimi? Kimsasizmi qoldi? Yo'q. Yo'q. Tangri haqqi uchun yo'q. Sen kuchsiz emassan, Turon. Sen kimsasiz ham emassan. Bugun yer yuzida 200 million bolang bor. Bularning tomirlaridagi qon Chingizlarning, Temurlarning, Atillalarning qonidir. Bularning kuchlari sening kuchingdir. Ey ulug' Turon, arslonlar o'lkasi.